Bor ko'zimga vafshi ko'rinmalaring sanlar. Sen hozir jigarlaringga shunaqa dostsanmi o'rta? Sanlardagi jigarlarim yo'q mana chunki. Bir marta ham telefon qilib yo'qlamadilaring. Tag'im jigar jigar deysan. Nima deganing bor o'rta? O'rta odamman deb olmayman senga. Menga faqat pul uchun o'rta bo'ladiganlar kerak emas. Sen hozir bizani pul uchun yuritdi deb o'ylayapsan, to'g'rimi? Bizda ham vijdon bor. Yo'q, sanlarda vijdon bormi? Ha? Senga pul bo'lsa bo'ldi faqat. Senga ovqat. Bizni hali vijdonsiz bo'lib qoldim sen. Tikilanma men. O'zingda bo'vurga. Murod! Yaxshimisan? Ke.